Assalomu alaykum. Yana баня haqida ham ma'lumot berib o'tay. Bu баня 14 xil bakteriyalarni yo'qotib, odamni, masalan, bu putlari terlaganda mikroblarni o'ldiradigan, баня, vanna, dushlarda har qanday o'sha mikroblar tarqamasligi uchun chiqarilgan narsa ekan bu. Bemalol ishlatsalar bo'ladi put terlaganga. Masalan, tuzalmagan, bizda ko'proq hali кожаный ga borib, temiratki deydi, tuzalmagan chiqqanlarga ham, masalan, doktorni paxtasiga siypab turib, biz ko'pchilik результат lar yaxshi bo'ldi. Tuzalmagan o'sha кожаный da qaytganlar 3 kunni ichida результат bo'ldi. Bunda yana bir kubik kremimiz bor, o'sha bundan siypab turib, o'sha bilan artgandan keyin o'sha krem bilan yaxshi bo'lgan результат lar ko'p bo'ldi. Qo'rqmasdan har bir uyda bo'lishi kerak ekan bu. Bakteriyalardan ko'p kasallik kelib chiqadi ekan.